Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kel. Kutib qolmadingizmi? Ayyo, chidasa bo'ladi, ne kechikding? Uydan chiqishim qiyin bo'ldi. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Ne kayfiyating yo'q? Hammasi yaxshi. Mayli, aytgin kelmasa, o'zing bilasan. Lekin sendek go'zal qizga bunaqa kayfiyat yarashmas ekan. Kel, bunda qilamiz. Teatrgami, kinogami boramiz. Nima deysan? Men siz bilan hech qayerga bora olmayman. Nimaga, tinchlikmi? Bu oxirgi uchrashuvimiz. Shuni aytgani kelgandim. Oxirgi uchrashuvimiz? Bu nima deganing? Hazillashyapsanmi? Hazil emas. Meni turmushga berishyapti. Kecha unashtiruvimiz bo'ldi. Menimcha boshqa uchrashmaganimiz ma'qul. Nima? Senga hammasi shunchalik osonmi? Sevgimizchi? Qanaqa sevgi? Qo'ysangizchi? Biz shunchaki do'st bo'lganmiz xolos. Oramizda bundan boshqa hech narsa bo'lmagan. Agar meni desiz, men haqimda boshqa o'ylamang. Siz ham baxtingiz toparsiz. Voy, qurib ketgur, shunaqa qildimi ya? Voy, yaramas. Qizing nima debdi? Ja, o'zidan ketibdi deya o'rtoqjon, qo'yiver. Qo'yiversan, hech ham xafa bo'lma. Anu, Shaxlo Farbinga borib kelgan. Bir ta'zirni beradi, bir ta'zirni beradi. Keyin popiga pasayib qoladi, o'zi yalinib keladi oldinga o'rtoqjon, hech ham xafa bo'lmagan qopma. Bu ko'z yoshingni, sadqai ko'z yoshing ketsin. Assalomu alaykum. O'rta bo'pti. Ha, men senga adresini beraman. Billa boramiz kerak bo'lsa. Xo'p, hech ham xafa bo'lma, o'rtog'im. Ki o'g'lon, nima bo'ldi? Kayfiyating yo'q? Ishxonada boshlig'i bilan urushib qoldim. Boshlig'im bilan? Nima deydi u, yashamagur? Ishxonada har doimgidek o'tiruvdim. Xonamda o'zidan o'zi kirib bo'sh qirib ketyapti menga. Nimamish? Ishxonani sendagi bekorchi kadrlardan tozalash kerak deydi menga. Voy voy voy. Sen nima qilding keyin? Nima ham qilardim, boshlig'im bo'lsa. Indomadim. Xullas, oyi, ishi boshidan qolsin, men aytdim, boshqa ishlamayman. Voy voy voy. Nima degani u? O'zimda kattaroq diplomim ham bo'lmasa, u ishdan bo'shab qayerga bormoqchisan? Unaqa yaxshi ish topish qiyin hozir. Mana qilamiz, ertaga borasan. Hech nima bilmagandek o'z ishingni davom ettirasan. O'g'lim, bu yog'ini menga qo'yib beraver. Nima qilmoqchisiz, oyi? Ochiqroq ayting. O'tgan safar esingda yo'qmi? Bir shunaqa ishdan haydab bormoqchi bo'lganda, borib ana Shaxlo Polbinga borib o'qitib keluvdim. Ancha popigini pasaytirib qo'yuvdi esingdami? Yana o'sha qilgan duolari kuchini yo'qotib chekildi. Hali kechqurun boraman. Boshqatdan issiq sovug'ini yangilab kelaman. Ko'rasan, xo'jayining mulla menga yashaydi bo'lib, senga hali yalinadi, bolam, sen qo'yver. Shunaqa qildiring, oyi. Bir ta'zirini yesin boshlig'i. Hech ham o'ylama, o'g'lim, daftalasin chiqazamiz. Ayni xullas shunaqa gaplar. Bugun men ishongan qiz meni hayotidan o'chirib tashladi. Qiziqsana do'stim. Bitta qizni deb shuncha kuyib yuribsanmi? Nima undan boshqasi qurib qolganmi? Shunaqa deysan u. Lekin men u qizni sevardim-da. Uchu, seni sevarmidi? Bilmadim. Do'stim, u qiz bo'lmasa boshqasi. Bunaqa yengisi chiqqanda eskisiga bizga do'st edik deydigan qizlardan hech qachon vafo chiqmaydi. Qo'y o'shani. Behruz.
O başkanı tanılayan üçün hem aynen meniki buluş gerek. Ben ussuz yaşamayayım ben. Ondan sonra dostum bosu menge yordam ver. Ne makli? He dostum, bu haber gözünü korkup koyup diyor sana. Ya ki, kıyo bala bulan çıraşmı, hammasını açsam mıken? Ya ya, o ne kakı bu mıydı dostum? O ne kakı sen, o ziyine ve sevgilini, namını şermendeki gen bulasan ki. Ne göre başka yolu var? Kanakı yolu var. Önemli bir tanışları var. İsmini Şahla Falvın deyişedir. Lekin, o apanı faldan başka konarlar yani var. Bizge, oladan ne mi fayda? O Şahla Falvın, ıslık soğuk bulanım, şükürlenedim. Onu aldık barımız. Kız yine senge situasyonu buldu. Uzu ayağı bile emekle geledi aldınge dostum. Orta. Koy yine erkek kişi bulup durup kayodik rimle işanma gen. İşanma sen uzayım bile sen. Lekin bağır nersi bu. Senge bitti gap etme. Fakat aramızda kalsın. Önemli hem sinirimi uzat otkenimizde bağırıp ıslık soğuk kıldırıp uzat geldi. Bana hayatı zor, hiç derseden kemi yok. Baza kılıp yaşayabiliyordu. Ben çünkü sen gerekmiş ki yardım vermek istedim falan. Böyle yapırmadım. Hop aynı. Sen etkençelik böyle kalsın. Çıkma genç ondan umut. O şey falbın apaya bir bar koruyelik. Hani şimdi uzunca kelim dostum. Onu da ertege menge kongur akıl. Biznikige ki. Merge barıp gelemiz. Buldu. Ertege konuşalımız onu. Buldu ortam. Qilyapsan bolam. Ha, kecha hisobchim bir haftalik tushunmi, keyin qilgan sarf xarajatlarimizni elektron shaklda yuborgan ekan telefonimga. Shuni bir qog'ozga tushirib qo'y, yo'q, har holda bu telefon uchib ketib qolsa. Ha, qog'oz yaxshi-da, turgani yaxshi. Qog'oz emas, bitta daftar qilib qo'yishing kerak-da bolam. Yo'q, buni haligi faylga solib qo'yaman, oyijon, kundalik qilib, shuning uchun. O'g'lim, tog'ang qo'ng'iroq qilgandi. Senga salom aytib qo'ydi. Salomat bo'lsinlar. Tinchlik ekanmi? Ishlar yaxshi ekanmi? Yaxshi yuribdi ekan. Bitta masalada sen bilan gaplashmoqchi bo'lib kela olmay turgan ekanda o'g'lim. Nima ekan, tinchlikmi? Bilasan, bozorda ishlaydi. Bozorda savdolar ozgina tortilib qiynalib qoptida o'g'lim. Menimcha shu pul so'ramoqchilar shekilli. Endi oyi, hozir mavsum o'zgargan payt. Hozir hammada shunaqa bo'ladi. Ha, 3-4 kundan keyin joyiga tushib ketadi. Bizda ham savdolarimiz sal pasaygan. Lekin 3-4 kunda hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Ozgina sabr qilib tursinlar. Shunaqa, lekin endi ozgina qarz olib, do'konlarni yangi mollarga to'ldirmoqchi ekanda bolam. Qancha ekan o'zi? Ko'p emas. Shu 5-600 dollar misol bo'ldi dedi. Oyi. Bu ozlarni bir chekkasidan chiqib ketadi. 5-600 dollarmiş. Oyim, men unaqa pul qarz bera olmayman. Uzr. O'g'lim. Tog'ang-ku, axir hammaga qarz berib yuribsan-ku. Oyjon, men hammaga qarz berib yurganim yo'q. Men haligi odamlardan pul olib, o'sha pulni foydasi bilan o'zimga foydasini chiqarib olaman. Keyin o'sha olgan pulimni hammasini egalariga qaytarib beraman. Bu pullarning hammasini egasi bor. Keyin uyda ishlarimiz ko'p. Mana yaqinda ukamizning to'yi bo'ladigan. Uylarni ta'mirlash kerak, buriga usta chaqirish kerak. Nima endi? Tog'amning bizneslari yurib ketsin deb uydagi ishlarni sal keroqqa surib turamiz deymizmi? Yo'q, oyi. Hozir pul bera olmayman. Bu qo'limdagi pullarning hammasini ishlatadigan, sarf qiladigan joyim bor. Rejalashtirib qo'yganman. Bola, seni ham tushunib turibman, lekin tog'anga nima deyman, jigarim-ku. Siz aralashmang, oyijon. Men o'zim hammasini tog'amga yotig'i bilan tushuntiraman. Endi bor narsani yetaman deydi, nima deyman boshqa? Xafa bo'lib qolmasin deyman. Ay, yo'q, ey oyijon, ne xafa. Assalomu alaykum, oyi. Aka, yaxshi o'tiribsizlarmi? Va alaykum assalom, bola. Men ketdim, oyi.
Yani deydiğine gidiyorsunuz mu? Bekar çoca? Yok, akıllı dostum Bekruz geliyordu. Şu bile bora degen cayımız var. Hatıram en, tez kayıtlama. Ben karar, ey. Bekar çoğulu yürürmezsen, ahlıyor akıllı. Ben büyüdük işlerine kıyken çün değil mi? Ha. Mehli bala. Akıllı doğru eti yaptı. Kiş kapı etmeyin, ahlıyor akıllı. Bak, ha, ha. Ben yaşı oldu. Yaşı var ki. Bala. Yine bir uylak kurarsan. Mehli ben. Ay canım. Ben kızım yatağı bilen çöntüremem dedim ki. Bana koruyuz ki yürüyüşünü. Bunu üylendirmesek bu mıydı ay? Bunu üylendiriş gereği. Babası şuna kadar sandıralar yürürler koçama koçama. Hala hamması yakışı buladı, buldu bala. Ben seni hala akıp vermeyim. Ha. Şilerini kılın, buldu canım bala. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh, yigitlar, baxtingizdan ochaymi, taxtingizdan ochaymi? Yoki baxtingizni bog'lab qo'yaymi? Xullas, men bitta qizni yaxshi ko'rardim. U ham meni yoqtirardi. Menga xiyonat qilib, boshqa qizga turmushga chiqib ketmoqchi. Xo'y yigitcha, gapni qisqa qiling. Men odamlarim juda ham ko'p. Mendan nima istaysiz? Opa, men gapirsam, bu do'stim uchun tushunmaydi-da. Xullas, o'sha qizni turmushga chiqayotgan qizini u yigitidan suv o'tib, bunga isitish kerak. Xo'p, yaxshi. Lekin buni narx ancha qimmat bo'ladi. Bu oddiy faloch emas. Har holda rozimisizlar? Mayli, roziman. Faqat shunday qilingki, u qiz mensiz tura olmaydigan bo'lib qolsin. Bo'ldi. Unda ertaga yonimga 100 olib kelasizlar. 100 mingmi? Hozir topiladi, opa. Sizlar meni ustimdan kulyapsizlarmi? 100 dollar. Ehe, namuncha, opa. Uka, menga sizning bir tin pulingiz kerak emas. Men sevgingiz narxini aytdim. Agar istamasangiz mayli. Men tekinga ham ochib beraveraman. Lekin opa, men hech kimni majburlab yerga olib kelganim yo'q. Istamasangiz chiqib ketishingiz mumkin. To'g'ri odamlarim turibdi ko'chada. Yo'q, opa. Men roziman. Ertaga hammasini olib kelamiz. Ha, gap ana shunda bo'pti. Bo'ldi. Bo'lmasam ertaga men sizlarni kutaman. Faqat yuz esinglardan chiqmasin. Xo'pmi? Sizlarni navbatsiz qabul qilaman. A? Rahmat, opa. Sog' bo'ling. Xo'p. Yuz. Thank you.
Assalomu alaykum, mumkinmi? Mumkinmi? Ukajonim, va alaykum assalom. Qani keling, keling. Keling. Qani o'tirib olingchi. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Ay, ana. Ilohimiy, siz keldingiz, balo kelmasin. Alloh akbar. Qani, xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Men ana aytgan pulingizni olib kelgandim. Ha, endi ish mana bunday bo'ldi. Ana endi men qizni kuyov boladan sovutaman. Bu esa tez orada natijasini beradi. Qarab turibsanki, qiz 3 kun o'tmasdan yigiti bilan orasini ochiq qiladi. Rostdanmi? Shunda u o'zimga qaytib keladimi? Yo'q, yigitcha. Men faqat ularni bir-biridan sovutyapman. Bu degani seniki bo'ladi degani emas. Opa. U o'zimga qaytib kelmasa orasiga sovuqchilik tushirganimizdan nima foyda? Yo'q, yigitcha. Agar u qiz seniki bo'lishini xohlasang, yana 500 olib kelasan. Endi bu gapingiz oshib tushdi, opa. Nima, siz meni tunamoqchimisiz? O, bola. Ozinga qarab gapir. Hozir bitta shunday duo o'qiyman, butun umrga og'zining qishayib qoladi, ya. Sen hamma joyda ikkita ishga bitta pul to'laysanmi? Men o'zimga emas. Odamlarimga so'rayapman. Tushunarlimi? Qolaversin, ukajonim. Sevgini bahosi shunaqa narx bo'ladi-da. Xohlamasang, mana puling. Ol, bor chiqib ket. Yo'q, kechirasiz. Men qizishib ketdim, opa, qizishib ketdim. Men qolganini ham olib kelaman. Faqat yaxshi ko'rgan qizim o'zimga qaytib kelsa bo'ldi. Baxtim uchun hammasiga tayyorman. Ertaga olib kelaman. Bu yo'q, boshqa gap bo'ldi. Ertaga esingdan chiqmasin. Rahmat. Faqat seni qabul qilaman ertaga. Xo'p. Ukajonim. Landover. İşi takılıyordum oğlum. Bak, karacı kim ekiyor? Assalamu alaikum hacı. Aleyküm selam. Kesin. Tinçli mi? Oyun müdemeler. Her yüzdeli. Tinçli mi? Kuzinger mi akıllı? Canım, nima bo'ldi? Nima ko'zlaringda yosh? Ke o'tir. Voy qizim, nima bo'ldi? Ko'zlaring ko'karganmi? Nima bo'ldi qizim? Meni qo'rqitma, gapira qo. Oyi, nimalar qilib qo'ydingiz? Tushunmadim, nimani aytyapsan? Bir boyning o'g'liga meni yoqtirmasligiga qaramasdan sehr qilib erga berdingiz. Ha qizim, shunaqa qilgan bo'lsam seni baxtli bo'lsin dedim qizim. Qanaqa baxt oyi? Odam o'z taqdirini o'z qo'li bilan yaratadi. Ha nima bo'ldi? Ochoqroq gapirsang-chi, hech nimaga tushunmayapman. Hammasi tamom bo'ldi, oyijon. Kuyovingizni ishlari yurishmayotgan edi. Qaynonam bir katta mullaga olib boruvdilar. Siz qilgan sehr o'z kuchini yo'qotdi shekilli, menga muomalalar o'zgardi. Ayb o'zimda, oyijon. Hammasiga chidab yashab yurdim. Lekin kechir. Senda ko'nglim yo'q. Sen bilan yashamayman deb haydab chiqardilar, oyijon. Voy, o'lmasam. Hali shoshmay tursan, hamma qilgan ishlar uchun javob beradi. Nimalar deyapsiz, oyijon? Axir hamma ayb o'zimizda-ku. Uni biz makr qildik, oyijon. Hali qaytarma qildirib kelay, hali o'zi kelib oyog'ini ostiga yiqiladi. Hali ko'rasan, oyijon. Hali ham tushunmadingiz-a? Bir xatoni qilib haligacha jabrini tortib yuribman. Bu xatoni boshqa takrorlamayman. Qizim, to'xta.
Şu işlerinizi bekar koyarsınız de. Oğlum. Nahot. Nahot ki ben farzandlarımı baktığı kılamandım. Ularını baktığını öz kollarım bilen. Yok kılgen bulsam. Alo. Ya Behruz? Qayerda sani? 2 kun amir qo'ng'iroq qilaman, telefoning olmaysan-a? O'rta, shaxsiy ishlarim ko'payib ketdi, tinchlikmi? Shuncha ishni boshlashga boshlab qo'ydik. O'zing qayerda yuribsan endi? Ya aytaman, muhim ishlarim ko'payib ketdi deb. Xo'p. Xo'p, bo'ldi og'ayni, o'zingni bosgin. He, o'rta, uzr. Xo'z kayfiyatim yo'q, to'g'risi. Seni ham xafa qilib qo'ymay, keyinroq telefonlashamiz, xo'p? Xo'p. Bo'pti. Tovba. Odamlarga ham hayronsan, e? Ayni kerak paytda tashlab ketishadi. O'g'lim, yig'ishtirgan shu telefoningni sen bilan ozgina gaplashay deb kirdim, bolam. Nima gap, oyo, gapiravering. Meni ham yuragim siqmagan. Endi seni ham uylantirmasak, to'y qilmasak bo'lmaydi, jon bola. Bironta mo'ljallaganing bo'lsa ayt. Bo'lmasa o'zim qidirib topay. Oyi, biroz shoshmaylik. Qachongacha bo'lama? Oyi, aytdim-ku, ozroq sabr qilaylik. Keyin men o'zim sizga kimga, qayerga, shunchaki borishingizni aytaman. Assalomu alaykum, oyi. Ha, yaxshi o'tiribsizlarmi? Keldim, bola. Rahmat. Oyi, tog'am ishlari rivojlanib ketibdimi? Ha, tog'ayning ishlari ancha yaxshi jonlanib qopti, bolam. Nima? Mani bilmaydi deb o'ylaganmidingiz? Nima aytyapsan, tushunmayapman, bolam. Oilamizga qilgan xiyonatingizni aytaman. Oilamizni rizqini kesib, tog'amga pul beribsiz-ku. Nima? Sal tushuntiribroq gapirgin. Nimalar deyapsan o'zi? Nimasini tushuntiray? Jamg'arib qo'yayotgan pullarimni kechisan o'dim. İçiden 100 dolar iken, siz alıp tokamda var vereceksiniz. Menge kara, hali sen onenge tuhmat kılı yapsan mı? Men seni pülünge tekkenemem, yok kayırda turuşunu yan bilmeyim ben püllerini, bola. Men tuhmat kılmayayım ben, men bar hakikat deyip yapmam. Bu olmasa kanak kılıp, işler ozdan ozuru ojlanıp giderim. Bola, tokayın bankten kredi toptu. Şunun için işler yaş bu götüp de. Siz ama gen bu siz, onu da kim aldı? Hey, bekar çık hoca. Yok ki sen al değil mi? Yok, ben de mi alamazsınız polis zaka? Tekenim yok. Doğru. Sen olmayan yine o zaman yakışı bilemem. Lekin, iki kere eyleyen kulağıyla bilen işte koyuyla. Bu uyda benden yaşadığımca bir zaman çıkmaydı. Bu oylamızı hakkıya bir okuyan atkılışıya ben karar durmayayım ben. Eğer de bir simple çıkıp etkenle işitsem, benden yakışılığı kütmeyle. Çünkü değil ama, babde, ben kettim. Oyi, men nima olaman oyi, teganim yo'q ekan puliga. Yo menga ishonmayapsizmi? Yo'q, senga ishonaman. Mayli, men ishim bor edi, oyi. Bugün meni aybimmi deb onam o'g'riga chiqdilar. Lekin nima qilay? Men ham baxtim uchun kurashaman-da. Nima og'zim ochib o'tiraveramanmi? Yana 500 olmasam bo'lmaydi. Axir ertaga polbunga olib borib berishim kerak. Oilada seniki meniki degan gap yo'q-ku. Oyi, aka, meni kechiringlar. Bu pullar mening baxtimga juda ham zarur. Keyin hammasini bafurja aytib berarman. O'ylaymanki, meni to'g'ri tushunasizlar.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kutirib qo'ymadim ukajon. Iloho amin. Siz keldingiz, balo kelmasin. Tez-tez kelib turing ukajonim. Mana opa. Aytgan pullaringizni hammasini olib keldim. 500. Ha, ish mana mundoq bo'pti. Ukajonim, mana endi u qiz sizniki. Sizga o'sha qizni shunday qilib istib beray-ki, o'zi kelib eshigingizni tegib yotib olsin. O'g'li, shunaqa qilsa bo'ladimi? Mana menga ishonavering, ukam. Bu o'rtada menga teng keladigani yo'q. Men o'sha qizning ko'zlarini shunaqa qo'rqib qo'yay-ki, ko'zlari sizdan boshqa hech kimni ko'rmay qolsin. Qani, surati bormi? Menga bir beringchi. Ha, olib kelganman hozir. Mana opa, rasmi. Ha, opa, tinchlikmi? Rangingiz oqarib ketdi. Bu qizni qayerdan taniysiz? Birga o'qiymiz, kursdoshim. Gaplashib yurganlaringa qancha bo'ldi? 2 yil bo'ldi. Nima, bu narsalar folbin bilish kerak emasmi? Men bu qizga yomonlik qilmayman. Ol mana bu hamma pullaringni, bor yo'qol bu yerdan. Chiq ket. Nima? Kammi? Kam bo'lsa ayting yana qo'shaman. Bor chiqib ketgan dedim. Nima baqirasiz opa? Qo'lingizdan kelmasa boshda aytish kerak edi. Narxingizni oshirmasdan. Sizda kelayotgan tiqilib yotibdi. Siz qilmasangiz boshqasiga boraman. Hoy, hoy, to'xtang, ukajon. Ukajonim, to'xtang. To'xtang. Men iltimos qilaman. Shu qizga yomonlik qilmang. Iltimos. Nimaga tinchlikmi? Axir bu qiz meni qizim. Nima? Bo'lishi mumkin emas. O'tinib so'rayman, ukajon. Unga yomonlik qilmang. Oyi, tinchlikmi? Bu bola nima qilyapti? Qizim, o'tir. Kel, gaplashib olaylik. Oyi, nima bo'ldi o'zi? Qizim, bu yigit seni baxtingni buzgani kelibdi. Eng yomoni, unga yordam berib qo'yishimga sal qolibdi. Bu nima deganingiz, oyi? Shuncha yil odamlarning taqdirini o'yin bilib, ularni baxtiga zomin bo'ldim. Qancha issiq sovuq qilibman u. Ammo ularning ota-onalari haqida hech o'ylamabman. Bugun Xudoyim ko'zimni ochdi. Boshqalarga qilganim o'zimga qaytdi. Ortiq bu ishni qilmayman. Tavba qildim. Meni kechir qizim. Ya dostum. Ya dostum, qalaysan? Sen? Rahmat. Seni ko'rib qolganim yaxshi bo'ldi. O'rtoq, bitta gap aytsam ishonmaysan. Avval sen meni eshitgin. Bir haftadan buyon uyimda notinchlik. Singlim qaytib kelgan. Kuyovimni ishi yurishmaganiga uydagilari olib borib, yaxshi mullaga dam soldirgan ekan, kuyovim o'ziga kelib, sehr-u jodu borligini bilib qolib, singlimni haydab yubordi. Singlim har kuni yig'lagan onamga, siz meni baxtsiz qildingiz deb. Meni boshimga tushgan notinchliklar seni boshingga tushishini xohlamayman, do'stim. Qo'y shu ishlarni ko'ngil, taqdir ishiga o'zgalarni aralashtirma, do'stim. Mayli, sog' bo'l. Men ketdim. O'zingiz. Men xatoni qilib oldim. Muhabbatda g'irromlik qildim.
Oye, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oye, sizda muhim gapim bor. Tinchlikmi? Akam qayerda? Akang uyda yo'q. Yo'q, bu gap akamga ham tegishli. Akang yo'q uyda dedim-ku, gapiraver bemalol. Nimaga? Akam yo'qmi uyda? Yo'q akang. Bola. Aytsam ishonmaysan. Bugun yana uydan pul kamayibdi. Qo'shnimiz Shahzod bor-ku. O'sha olayotgan ekan pullarni. Akang uni militsiyaga olib ketdi. Bir qo'llariga kishan tushib, tergovchi qistovga olsa hammasini aytib beradi. Bir qaralsin. Oyi, oyi. Bir gap aytsam meni kechirasizlarmi? U pullarni qo'shnimiz o'g'li Shahzod olmagan. U pullarni men oluvdim, oyi. Nima? Sen? Ha, oyi. Pullarni men oluvdim. Mana pullar oyi. Akam bu pullari, bu sizlarning pulingiz oyi. Faqat meni kechiringlar. O'g'lim, bu faqat seni ayb emas. Bu meni aybim. Aytaymi, qanaqa aybim? Sendan gumon qilmasdan, senga ishonganimda ko'zlarimni endi ochding, bola. Oyi, qo'shnimiz o'g'lini olib kelaylik. Bekorga qamalib ketmasin. Buni hech iloji yo'q. Nega axir oyi? Hamma aybni bo'ynimga oldim-ku, nimaga iloji yo'q? Chunki qo'shnining o'g'li hech qayerga ketgani yo'q. Shahzod militsiyaga ham borgani yo'q. Akang ham uyda damini olyapti. Hech qayerga ketgani yo'q. Nima? Qanaqasiga? Bolam. Biz seni birinchi pulni olayotganingda yo'q, akang bilan ko'rgan edik. Lekin arqonni uzun tashlab qo'ygandik. Oya, ana bekor chiqojingizni ko'ryapsizmi? Ya o'zimizning uyimizdan ham pul olib chiqib ketyaptimi? Ya men hozir uni ko'rsatib qo'yaman, hozir. Yo'q, borma hozir. Hozir borsang, bo'yniga olmasligim mumkin. Keyin yana mendan pul qisqonishyapti deb o'ylaydi. Ya nima endi, oya? Qarab turaveramizmi? Menga qara, bola. O'zini vijdoniga qo'yilib, to'g'ri yo'lga o'tib qolar. Menga bitta fikr bor. Yur, o'tirgin. Xullas, mana shunaqa gaplar, o'g'lim. Oyijon, rahmat sizga. Meni ko'zimni vaqtida ochdingiz, oyi. Shunaqa, bolam. Hayotdagi folbinlarning gapiga ishonib, hech qachon xiyonat qilish kerak emas, o'g'lim. O'zing ochilgani rost bo'lsin, ish qilib endi. Xo'p, oyi. Yana mening yurtimda kelganimda ko'rishguncha, xayr.